Xayrli kun, qalaysizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, qizlar, charchamayapsizlarmi, ishlaringlar yaxshimi? Ertalabdan shunaqa chiroyli bo'lib olib, makiyajlarni chalapilcha qilib, mana qaranglar, yaxshi, yaxshi makiyaj qilaman bugun, ko'zlarim tagi ko'karib, ko'rinib. Shunaqa qilib biza aylanishga, как всегда, havo zo'r, aylanishga bizda har kungi ritual, biza chiqmasak bo'lmaydi, прям обязательно har kuni ko'chaga chiqamiz. Yoki qizim bilan ikkalamiz, yoki nyanyamiz bo'lsa uchalamiz chiqamiz, yoki kim bo'lsa birga qo'shilib chiqaveramiz ko'chaga. И har doim mandan so'rashadi: "Siz mana tepa etajda yashaysiz, qanaqa qilib kolyaska bilan qiynalmaysizmi olib chiqib, olib tushishga?" deyishadi. O'rtoqlar, bizada lift bor, mana shu liftga kirib bemalol tushib chiqaveramiz, lekin hozir liftimiz ishlamayapti. Hozir man buni o'zim olib tushishim kerak pastga.